Har kuni suv purkab turinglar. Shunda tegidan yangi barglar ko'proq chiqadi. Agar gullab turgan anturiumni bahorda yoki yozda sotib olgan bo'lsanglar, hozir katta ehtimol anturium shu holatda turibdi, ya'ni gulsiz holatida yoki eski gullari bilan turibdi. Agar eski gullari bilan turgan bo'lsa, albatta gullarini tegidan kesib olib tashlash kerak. Bu juda ham muhim. O'zi bu anturium bizda 2 yildan beri o'sadi, 2 yildan ham oshgan. Bu yil bahorda juda ham chaman gulladi. Endi xudo xolasa keyingi yil bahorda gullaydi. Hozir bizning asosiy maqsadimiz bu anturiumni bahorgacha saqlab qolish va bahorgacha ko'proq shoxlatish, ko'proq barg chiqarish. Anturium barglari qancha ko'p bo'lsa, qancha to'lib o'ssa, gullari ham shunchalik chaman va chiroyli bo'ladi. Anturium barglari chiroyli va sog'lom bo'lishi uchun har kuni barglariga ko'proq suv purkab turinglar. Bu juda ham muhim. Anturium yuqori havo namligini yaxshi ko'radi va eng asosiysi tegida chiqayotgan yangi barglariga ko'proq suv purkab turinglar. Agar bu barglarga namlik yetishmaydigan bo'lsa, bu barglar tegida qolib ketadi, ochilmaydi va yetilmaydi. Namlik yuqori bo'lsa, bu barglar tepasiga ko'tarilib, katta bo'lib, chiroyli bo'ladi.